alaykum aziz tomoshabinlar. Ziraat kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun bizani kuzatuvchilarimizdan talablariga binoan bizdan so'rashdi, limonchelli tortini qanday tayyorlashni ko'rsatib beringlar deb. O'shaning uchun iltimoslarni yerda qoldirmagan holda bugun limonchelli tortini tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib biz biskvitni tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi 8 ta tuxum. Men 8 tuxumga qilaman. Agar sizlar yanada qotiroq qilmoqchi bo'lsangiz, tuxumni ko'paytirasizlar, 1 gram degi narsalarni oshirib borasizlar. Video davomida retseptlarni to'liq, ya'ni grammlari bilan ko'rishingiz mumkin. Hozir bizga 8 tuxum uchun 310 gram un, 310 gram shakar, 54,5 gram kukuruzni kraxmal, 8,5 gram razyxletil, 54,5 gram averks i yog 54,5 gram kerak bo'ladi. Makdan foydalanamiz. Limonchelli tortimiz asosan biskvitda makli bo'ladi. O'shaning uchun mak 50 gram, 30 gramlar atrofida sasa bo'ladi. U tabiiyligiga qarab. Birinchi bo'lib ishimizni mikserimiz vakuumiga tuxumlarni chaqib olamiz. Ko'pchilikning uyida bunaqa katta mikser bo'lmagani sababli, ya'ni ruchnoy mikserdan ham foydalansangiz bo'ladi. Endi 310 gram unimizni ustiga solaman. 310 gram shakarimizni ham solaman. Razyxletil, kukuruzni kraxmal, averks, yog'imizni solaman ustiga. Suv ichisidan chiqibdi, 85 gram suv solamiz. Biskvit uchun makkamizni solamiz. Hamma aralashmalarimizni bitta idishga soldim. Endi mikserimizni o'zimga to'g'rilab olaman. Mikserimizni birinchi bo'lib, birinchi oborotida, ya'ni juda ham sekin bo'lgan tezlikda aralashtirib olamiz. Yaxshilab aralashadi. Massamiz yaxshilab aralashib, bir-biriga birikib oldi. Endi baland oborotda, ya'ni baland tezlikda yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Sekin-sekin ko'tarib boraveramiz tezligini. Mana biskvitimiz o'zi tayyor bo'ldi. Xamirni endi idishimizga solamiz. Men oldindan list tayyorladim, bergamentni qog'oz yozib, i qolipni qo'yib oldim. Endi idishimizdagi aralashmani solamiz. Biskvitimiz tayyor. Endi 180 gradusga 45 daqiqaga gaz pechiga qo'yamiz. Endi limonchelli tortimizni ichidagi qurdini tayyorlaymiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi 4-5 dona limon, 3 ta tuxum, 200 yoki 180 ml atrofida shakar, kraxmal, 10 gram jelatin va 100 gram margarin kerak bo'ladi. Limonlarimizni cho'rkadan, ya'ni qirg'ichdan chiqarib olamiz. Limonimizdan cho'rkadan chiqaramiz deganda asosan bir sidri po'slog'ini chiqarib olamiz. Hammasini emas, ichidagini hozir nima qilishi jarayon davomida ko'rsatib beraman. Mana hamma joyini nima bir chiqarib olaman, oxirigacha chiqarmaymiz. Qirg'ichdan chiqarib otganda maydaroq o'rta chiroqchidan chiqarasizlar. Ko'rib turganingizdek, hamma joyini bir xil qilib chiqarib oldim. Ichidagini hozir nima qilish ko'rsatib beraman. Limonimizni sokidan ajratib olamiz. Buning uchun ikkiga bo'lamiz. Limonni sokini ajratib olish uchun usullar ko'p. Endi menda aynan shunaqa idish bo'lgani uchun shundan foydalanamanmi?
limon soklarini chiqarib oldik idishimizga alohida sot. Endigi navbatda qiladigan ishimiz 3 ta tuxumni idishiga chaqib olamiz. Sarig'i bilan hammasini birga chaqib olamiz. Endi oldindan tayyorlab qo'ygan shakarimizni solamiz ustidan. Shakarimiz eriguncha oq pinka hosil qilmagan holda yaxshilab aralashtiramiz. Tuxum sarig'i bilan ham shakarni birga yaxshilab aralashtirsa, oppoq pinka hosil bo'ladi. Shunaqa darajaga olib kelib qo'ymasdan o'zida yaxshi yengil aralashtirib eritib olamiz. Aralashtirish jarayonida limon sokimiz bilan limon qirindisini sovaramiz. Mana sovoldim. Endi limon sokimizdan solamiz. Sekin hammasini aralashtirib, uje limon sokimizdan solganimizdan keyin shakar uje erimasligi iloji yo'q. Hammasi erib ketadi. Yana oq pinka hosil qilmasdan yaxshilab aralashtirib shakarni yutib olamiz. Endi oldindan tayyorlab qo'ygan kraxmalimizni sovuramiz. Kraxmal limoni kurtdagi o'rni hozir biz buni gazda qaynatmaymiz, u isitib olamiz. O'shanda именно shu kraxmal katta rol o'ynaydi. Xolodez holiga keltirishga yordam beradi. Jelatinam solamiz. Asosan bu tiniq qilib ustini yaltiratib beradi. Limoni kurtimiz, ya'ni limoni suyuqli qaynab ketmasi kerak. Qaynashdan ozgina oldin uje bilinadi, va uy bekalarimiz biladi. Qaynashdan oldin yaxshilab qizib oladi. O'shanda sirasi olish kerak gazdan. Sal qizib olgandan keyin jelatinimizni mikrovlnovkaga iliq suv bilan qo'yamiz va eritib olamiz. O'shanda jelatinimiz yaxshi ishlab beradi. Sekin endi suyuqligimizga sovuramiz. Bu suyuqligimiz tayyor bo'lguncha biz qolipimizni tayyorlab olamiz. Qolipimizni tayyorlab olamiz deganim kichkinaroq qolip olamiz. Bu kichkinaroq deganimda limonchellani biskvitini pishirgan qolipimizdan 2 sm kichkinalikdagi qolip olib olamiz, ya'ni mana bunday. Ustidan stress bilan yopamiz. Ko'rib turganingizdek tekis qilib oldim. Tayyorlayotgan kurdimizni setkadan o'tkazib olamiz. Mana bunaqa idish tayyorlab oldim. Setkani qo'yasizlar. Ranglar juda ham tiniq chiqdi. Yaxshilab suvdan ajratib oldim uni. Setkadan o'tkazib oldik. Endi sariyog'imizni sol, ya'ni margarinimizni sol, aralashtirib olamiz. O'zi hali bu sokimiz issiq. Sariyog' bemalol eriydi. Sokimiz ozgina sovib oldi. Endi qolipimizdagi hammasini quyib olamiz. Qotirish uchun marazilkaga 1-1.5 soatga qo'yamiz. Ko'rib turganingizdek, biskvitlarimiz eshib chiqdi. Juda ham balon, yumshoqona biskvit bo'ldi. Biskvitimizni bo'lib olamiz. Men 4 ta qilib bo'lib olaman. Xolasizlar 3 ta qilib bo'lsangiz bo'ladi. Birinchi bob ustini tekislab olamiz. Mana tekislab oldim ustini. Endi 4 taga bo'lib olamiz. Birinchisini kesib oldim. Bizga kremi uchun 200 g cheese krem, qaymoq kerak bo'ladi, 35% li 800 g. 300 g shakar kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib qaymoqlarimizni idishga solamiz. Cheese kremimizdan 200 g solamiz. Bu yerda 400 g.
Endi shakarimizdan solamiz. Hammasini mix qilib olamiz. Birinchi sekin aralashtirib olamiz. Endi tezlashtirib aylantirib olamiz. Ozgina vanilya sovuramiz. O'sha kremimiz ozgina qotgandan keyin. Mana 3-4 minut aylantiramiz. Kremimiz o'zi tayyor bo'ldi. Limoncelli tortimiz uchun kremlari, biskviti, propitkasi, kurdamizam tayyor. Endi birinchi bo'l kurdamizani. Endi uchga bo'lib olamiz. Ip yordamida, buni pichoq yordamida bo'lib bo'lmaydi, ip yordamida bo'lib olamiz. Bir xil qilib hamma joyini. Ehtiyotkorlik bilan yechib olamiz. Bir xil qilib bo'lib olamiz. Buncha bir xil bo'ldi. Bismillah rahmon rahim. Endi biskvitamizni kremlab olamiz. Maslahatim qolib ichiga unaqa baklashkani qo'yib olsanglar, tortingiz yanada tekis va mustahkam chiqadi. Bu baklashkada o'zimizda konditer bozorlarda yoki magazinlarda ham bo'ladi. Birinchi sloyni qo'yib yoramiz, ya'ni birinchi qavatini baklashkani ichiga joylashtirib olamiz. Propitka qilamiz. Men oldindan sut bilan molokoni qo'shib tayyorlab oldim propitkaga. Bu propitka juda ham mazasi zo'r chiqadi. Endi kremimizni ichiga solamiz. Ustini bir sidra tekis qilib olamiz. Oldindan tayyorlab olgan limonni ko'taramizni solib olamiz. Endi ustidan yana bir sidra krem qilamiz. Bir sidra deganda kurdani yoformaymiz, ustida krem qilib aytganimdek kichkina qolipda buni yasab oldim. Ya'ni kichkina qolipda razmiya qilib olganim uchun hozir bu qolip o'rtasiga tushdi. O'rtasiga tushgandan keyin tabiiyki chekkasi bo'lmadi deganda 2 sm yetmaydi. Ana shu joyini krem bilan to'ldirib olamiz. Yana krem solamiz. Ikkinchi qavatidagi biskvit nonimizni boyiga birinchiga o'xshab terib olamiz. Endi krem qilamiz. Xuddi shu tarzda hammasini terib chiqamiz. Endi ikkinchi qavatini qo'yib olamiz bunga. Buni ham aytganimdek o'rtasiga qo'yib oldim. Chekkasida qolgan ochiq joyini krem bilan to'ldirib yoramiz. 3-chi qavatimizni qo'yamiz. Tortimizni marazetkadan ovozlik, endi ustidagi krem uchun, ya'ni bezak uchun biz har doim shanti kremdan foydalanamiz. Boshqa kremdan foydalansa bo'ladi, lekin shanti krem rangi bo'yicha va bezak mustahkamligi bo'yicha ham yaxshi krem hisoblanadi. Uni sut va qaymoq bilan birga ko'pirtirib bezak foydalansa, ya'ni maqsadga muvofiq bo'ladi, masalan, o'zgacha bo'ladi. Bizga 300 gram shanti kerak bo'ladi, ichimizga solamiz. Muzdek suv bo'lishi kerak. Agar suvdan foydalanmoqchi bo'lsangiz, muzdek suv ishlatib bo'ladi. Saxar pudra sosiyam bo'ladi, somsa ham bo'ladi, chunki shanti kremimizda o'zining shakari bor. Saxar pudra sosiyada yana mustahkamroq krem chiqadi. Sekin oborotiga qo'yib, aralashtirib olamiz. Aralashtirib endi banana oborotiga qo'yib, tez aylantiramiz. Thank you.
bemalol konditer qopchamizga solib, tortimizdan bezatish boshlaymiz. Tayyor xalatingdan olgan tortimizni shunaqa qopdan yechamiz. Har doim tort qovatganda aynan shu plastikdan foydalansangiz, xuddi boshqa magazinlarda sotiladigan hamma tomon tekis tort bo'lib chiroyli chiqadi. Buni ancha ko'pchilik bilmaydi, hozir aynan shu plastikdan foydalanish kerakligini, lekin uni o'rni juda ham katta tort qilishda. Tortimizni olib, endi mana bu shpatelda tekislab olamiz. Ana chekkasini tekislab oldim. Endi shanti kremimizni surib chiqamiz. Hamma joyiga bir tekis aylantirib chiqamiz. Hamma joyiga bir xil surib chiqdik. Endi shpatelimizni tekislab olamiz. Tortimiz ko'rganingizdek tekislab oldik. Endi mana bezaklari uchun aynan limoncello tort bo'lgan uchun limon va qonqa sariq limonchikdan foydalanaman. Hozir ko'rsatib beraman. Limonimizni mutlaqo yupqa qilib kesib olamiz va bezakni foydalanamiz. Bu tortimizni ham aynan bayram uchun, tug'ilgan kunlar uchun, yana qanaqadir tadbirlar uchun foydalansa juda ham chiroyli chiqadi.